Ana endi hurmatli aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, davrimizning to'yu tantanamizning eng shirin lahzalari ko'z o'ngingizda ro'y berishni boshladi. Hurmatli barcha onajonlarimiz, kuyov turamiz onajonlari, kelin poshamiz onajonlari, jamiki ayollarimiz uchun atalgan sovg'alarni davramizga taklif qilishni boshladik. Hozir bir ajoyib tarona bo'ladi, hurmatli qadrdonlar. Siz sevgan jajji san'atkor Hikmatilla Ahmadjonov ijrosida onajonlarimiz shu atalgan ajoyib taronadan bahramand bo'lamiz. Guldiroz qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz, hurmatli aziz mehmonlar. Marhamat. Assalomu alaykum, kelin kuyovlarimizga baxt tilaymiz, doimo salomon bo'lsinlar. Onajon degan qo'shig'imizni aytib beramiz, marhamat.
Hikmatilla Ahmadjonov. Hurmatli qadrdonlar, mana shu yigit to'g'risida ba'zi bir ma'lumotlarni bermoqchiman. Ushbu yigit nafaqat Chust shahrida, viloyatimiz vodiyimizda, balki o'zining Yakkaxon konsert dasturini allaqachon Rossiya davlatlarida berib, o'z muxlislarining olqishiga sazovor bo'lgan yigit. Ijodiy barkamollik hamroh bo'lsin degan insonlar bo'lsa, bundiroq qarsigilana emaysizlar. Rahmat, kelin-kuyovlarimizga baxt tilaymiz. Gap yo'q, Hikmatilla Ahmadjonov omon bo'ling. Ana endi barcha Hikmatilla Ahmadjonovning do'stlarini o'z o'rinlariga taklif qilamiz. Hurmatli bolajonlarimiz, opajonlar.